Xadicha – Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bog'larida ochilgan ilk gul. Hazrati Xadicha – jannat ahlining eng fazilatli ayollari Xadicha binti Xuvaylid, Fotima binti Muhammad, Fir'avnning ayoli Osiyo binti Muzahim hamda Maryam binti Imrondir. Dunyoyingizdan menga 3 narsa sevikli qilindi. Ayollar xushbo'y va ko'zim quvonchi namozda qilindi. O'z zamonidagi ayollarning eng xayrlisi Imron qizi Maryam edi. Bu ummat ayollarining eng xayrlisi esa Xadichadir. Onang hozir inju qamishdan bo'lgan bir ko'shkning ichida yashamoqda. Unda behuda gaplar va charchoq bo'lmaydi. U yer inju, yoqut va marjonlar bilan bezatilgan bir saroydir. Allohga qasamki, Alloh menga Xadichadan ko'ra xayrlisini bermadi. Odamlar kufr keltirganlarida u menga ishondi. Odamlar meni yolg'onchiga chiqargan damlarda u meni tasdiqladi. Odamlar meni mahrum qilganlarida u menga bor davlatini fido qilib dastak berdi. Alloh undan menga farzand berdi. Undan boshqasidan farzand bermadi. Jabroil alayhissalom Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga kelib dedi: Ey Rasululloh, bu Xadicha idishida nonga qo'shib yeydigan narsa yoki taom yoki ichimlik olib keldi. Xadicha yoningizga kelganida Rabbisidan va mendan unga salom ayting. Unga jannatda injudan qilingan saroyning mujdasini bering. U saroy ichida na shavqun, na tashvish bordir. Muhtaram shahar Makka, shabnam tomchisidek tiniq bir tong. Yangi chiqqan oy ko'kka osilgan kumush munchoqni eslatadi. Vaqt o'tgan sari quyosh nurlari hamma yoqni yoritib kelmoqda. Faqat sahro bag'riga yastangan shahar hanuz uyquda. Cho'l iqlimi kuydirgudek ilk bahor vaqti bo'lsa-da, yoz kunining boshlanishi deysiz. Atrofda zamonlar osha yashab kelayotgan tabiiy bir nag'ma boshlanmoqda. Makka osmonida 2 oq kabutar bir-biriga nozli tegishib uchadi. Ortidan arab bulbullarining sayrog'i eshitiladi. Xo'rozlar qichqiradi. Nozik va inju jilvali ninachilar bizillab o'tadi. Bahorning yoqimli shabodasi vodiyni aylanib yugurayotgan ovozlar, iforlar, ohanglar bir bo'lib hayot nag'masiga yangi kuylar qo'shilayotganday go'yo. Uzoqdan pushti shaffoqda bir ayol siymosi akslanadi. Kecha kunduzga aylanayotgan bu damlarda u erta turgan samimiyat, balqib turgan yuzlari, tiniq yuz xotirjam Makka malikasi, Qurayshning azizasi Xuvaylidning ko'z quvonchi bo'lgan Xadicha tongning farrohli shabodasi huzurlanmoqda. Naqadar yoqimli! Har yangi kun unga yangidan tug'ilish, qayta tirilishni taqdim etayotgan mavjudlik va yangilanish, ko'payish tuyg'usi bunchalar yoqimli. Qushlar chug'uri ham shunga monand eshitiladi.